aziz kuzatuvchilar kanalga a'zo bo'lib qo'ng'iroqchani bossing asosiy videolarimizga layk bosib do'stlaringizga ham ulashing bu bilan siz han ekademiy o'zbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz bu videoda majburiy zaxira talablari haqida gaplashamiz bu videoda ham oldingi videoda keltirgan misolimni muhokama qilishda davom etamiz ushbu misolda bank har gal kredit berganida bu balansda aktiv va unga mos ravishda passiv hosil bo'ladi va ushbu passiv yoki biror tadbirkorning nomiga ochilgan hisob raqami ko'rinishida yoki banknota ya'ni naqd qog'oz pullar ko'rinishida aks etadi banknotalardan tadbirkor ishchilarga haq to'lash yer sotib olish yoki yana biror nima sotib olish maqsadida foydalansa bo'ladi bizda bir savol paydo bo'lgan edi bank bu jarayonni qachongacha davom ettira oladi jarayon qachon to'xtaydi bank balansning o'ng va chap tomonlarini ko'paytirishda davom eta oladimi bu savolga javob sifatida biz zaxira normalari haqidagi g'oyani ilgari surgan edik shunday qilib balans bilan bog'liq hech qanday tushunmovchiliklar bo'lmasligi uchun keling o'tgan darsimizdagi misolni biroz eslab olamiz esingizda bo'lsa mana bular aktivlar edi keling ularni boshqa rang bilan ajratib olamiz demak aktivlarning chegarasini mana bunday moviy rang bilan ajratib olamiz bizning binomiz zaxiradagi pullar va men bergan kreditlar bularning barchasi aktivlar hisoblanadi mana bular esa passivlar keling ularni ham ajratib olamiz demak hisob -tab raqamlari banknotalar bularning barchasi bank majburiyatlar hisoblanadi bankning majburiyatlari va bu esa mening xususiy mulkim keling xususiy mulkni yozib qo'yamiz demak bu mening xususiy mulkim xullas balans tushunarli bo'ldi demak biz bir savolga javob izlayapmiz bank qachongacha kredit berib o'zining aktiv va passivlarini oshirib boradi esingizda bo'lsa d tadbirkor mana bu yerdagi d tadbirkor bankdan yuz oltin tanga qiymatida kredit so'raganda bank unga yuz tilla tangalarning o'zini berishni o'rniga shunchaki uning nomiga hisob raqam ochdi keyinroq esa d tadbirkor undagi pullarni a tadbirkorga o'tkazib bergan edi shuning uchun ham bu yerda a deb yozib qo'yilgan keling aktivlarimizning oltin qismini alohida ajratib olamiz demak mana bu qism aktivlarimizning oltin tangalar saqlanayotgan qismi hisoblanadi men buni aktivlarimizdagi oltinlar sizga yaxshiroq ko'rinishi uchun qildim demak mana shu qismda bizning oltinlarimiz joylashgan bularning barchasi tillalar ularning qiymati ayni damda yuzga ikki yuzni qo'shsak uch yuz uch yuzga ikki yuzni qo'shsak besh yuz demak ularning ayni damdagi jami qiymati besh yuz oltin tangaga teng ekan keling buni yozib qo'ysak besh oltin tangalar xo'sh endi zaxira normalari tushunchasi haqida ham gaplashsak bo'ladi buning uchun men doskani sal pastroqqa tushirib olaman demak zaxira normasi yoki majburiy zaxira talablari keling qisqaroq qilib zaxira normalari deb yozib qo'yamiz zaxira normalari bu tushunchaga o'tishdan oldin zaxira o'zi nima ekanligi haqida biroz fikr yuritsak zaxira bu biror narsani kelajakda kerak bo'lib qoladi degan maqsadda biror yerga olib qo'yishdir bizning vaziyatimizda banknotalar bo'ladimi hisob raqamlarimi yoki talab qilib olgunga qadar hisobimi bularning barchasi majburiyatlar hisoblanadi chunki bularning egalari qanday sabab bo'lishidan qat'iy nazar xohlagan paytda qaytib kelib oltinlarni qaytarib olishi mumkin balki kimdir qishloqdan ko'chib ketar balki kimdir bankka ishonmay qo'ygandir va hokazo nima sababdan omonatchi o'z pullarini qaytarib olishi muhim emas asosiysi bular omonat ekanligini bilamiz va ular bizning majburiyatlarimiz bu hisob raqamlar talab qilib olgunga qadar hisoblaridir demak mana bu yerdagi hisob raqamlar ularning barchasi talab qilib olgunga qadar hisoblari va ushbu banknotalar esa xohlagan paytda oltin tangalarga almashtirilishi mumkin bo'lgan qiymat hisoblanadi biz bu haqida sal oldinroq bank ishi mavzusini boshlaganimizda gaplashgan edik shunday holatlar uchun ya'ni omonatchilardan kimdir o'z pullarini so'rab kelgan taqdirda biz tillalarning bir qismini zaxirada saqlashimiz kerak shunday qilib zaxirada saqlanadigan oltinlar miqdori shu oltinlarga oid majburiyatlarning umumiy miqdoriga bog'liq va bu zaxira normasi bo'ladi bizning misolimizda zaxirada saqlanadigan qiymat bu oltin tangalar keyinroq misolimizda oltin bilan bog'liq tizimdan voz kechamiz va zaxirada saqlanadigan qiymat qog'oz pullar bo'ladi lekin bularning barchasini oltinlar misolida tushunish osonroq bo'lgani uchun ham hozircha oltin tangalar misolidan foydalanib turamiz demak mening bankim uchun zaxira normasi bu oltin aktivlarning hajmi mana bu yerdagi oltin aktivlarning hajmi yozamiz aktivlar hajmi biz yuqorida sariq rang bilan ajratib qo'ygan qism taqsim jami majburiyatlar hajmi demoqchi emasman chunki siz hozir balansda ko'rib turganingizdek bizning barcha majburiyatlarimiz talab qilib olgunga qadar hisoblanadi shuningdek bank oddiy zayomlar ya'ni oddiy majburiyatlar ham qabul qilishi mumkin ya'ni odatiy zayomlar talab qilgunga qadar bo'lmaydi shunday odatiy majburiyatlar borki ularni bank o'n yilgacha qaytarib bermasa ham bo'ladi bunday holatda bank majburiyatlarni qaytarish uchun oltin tangalarning ma'lum qismini zaxirada saqlashi ham shart emas shunday ekan keling ushbu ta'rifimizda jami <-se·q'> majburiyatlar hajmi emas balki jami talab qilib olgunga qadar majburiyatlar hajmi deymiz bu iboramizni qisqartirib yozdik mana bu talab qilib olgunga qadar majburiyatlar deyiladi bizning holatimizda talab qilib olgunga qadar majburiyatlar bu talab qilib olgunga qadar hisob raqamlari talab qilib olgunga qadar hisob raqamlari va banknotalar banknotalar bularning ikkalasining yig'indisi jami talab qilib olgunga qadar majburiyatlar hajmini tashkil qiladi shu o'rinda banknotalar haqida gap ketganda bir narsani aytib o'tishim kerak keyinroq biz har bir bank o'z banknotasini chiqarishi haqidagi misollardan chetlanamiz men shunchaki sizga biroz tarixiy kontekst keltirmoqchi bo'ldim va bu bilan qog'oz pullarning qanday paydo bo'lganligini ko'rsatmoqchi edim keling bizning bankimizda ular nimaga teng ekanligini ko'ramiz oltin aktivlarimizning umumiy hajmi biz mana bu yerda hisoblagandek besh oltin tangalarga teng ekan demak formula bo'yicha hisoblashni boshlaymiz demak besh oltin tangalar besh yuz taqsim jami talab qilib olgunga qadar majburiyatlarni ham hozir hisoblab chiqamiz 100 ga 200 ni qo'shsak 300, 300 ga 100 to'rt yuz to'rt yuzga yuz besh yuz besh yuzga yuz olti yuz olti yuzga yuz yetti yuz demak jami talab qilib olgunga qadar majburiyatlarimiz hajmi yetti yuz oltin tangaga teng ten ekan bu yerda esa zaxira normasi deb qisqacha yozib qo'yamiz zaxira normamiz shunchaga teng ekan buni yuzga qisqartirib yuborsak besh taqsim yettiga teng bo'lmoqda bu nisbatimizni foizga aylantiradigan bo'lsak taxminan yetmish bir foizni beradi demak bu bizning zaxira normamiz ekan yoki majburiy zaxira talabimiz banklarni balansini kengaytiradigan aktivlar va qarzlarni ko'payishidan saqlab turadigan narsa mana shu majburiy zaxira talabidir garchi hozir davlatlar oltin standartidan voz kechgan bo'lsada tasavvur qilamiz bizning misolimizda bank regulyatorlari bankimizning zaxira talabini yigirma foizga teng deb belgilashdi demak zaxira talabimiz regulyatorlar tomonidan yigirma foiz deb belgilandi aqshda zaxira talabi o'n foizga teng garchi ular ham oltin standartidan allaqachon voz kechishgan bo'lsa ham o'zbekistonda esa bu talab 3 foizdan o'n to'rt foizgacha bo'lishi mumkin demak bizning majburiy zaxira talabimiz yigirma foiz deb tasavvur qilsak bu shuni ko'rsatadiki toki ta mana bu odamlarning yigirma foizdan ortig'i o'z pullarini qaytarishni talab qilmaguncha bank o'z likvidligini saqlab turadi bank o'z majburiyatlarini ado qila oladi chunki mana bu odamlarning barchasi xohlagan paytda bankka borib tillalarini qaytarib olishi mumkin deb o'ylaydi bu tizim chindan ham ish berishi uchun ishonch zarur ishonch paydo bo'lishi uchun esa har yil kimdir pulini so'rab kelganda bank darhol pullarini qaytara olishi kerak demak bank o'z likvidligini saqlashi kerak regulyatorlar bank o'z likvidligini saqlab turishi uchun zaxira talabi normasiga amal qilishi kerakligini ta'kidlaydi ayni damda bizning bankimiz zaxira talab normasi 71 bir foizga teng ushbu berilgan qarzlar 1 yoki 2 yil muddatda berilgan bo'lishi mumkin shunday qilib 1 yoki 2 yilgacha omonatchilarning 71 bir foizdan oshig'i o'z tillalarini so'rab kelmasa hammasi joyida bo'ladi agar to'satdan nimadir sabab bo'lib talab qilib olgunga qadar hisob raqamga yoki banknotalarga ega bo'lgan omonatchilarning aytaylik sakson foizi kelib o'z pullarini oltinlarga almashtirishni talab qilsa unda bank barcha oltinlarni sarflashiga to'g'ri keladi bu esa o'z navbatida bankning bankrot bo'lishiga olib keladi buning chindan yomon ekanligiga ikkita sabab bor birinchisi mana bu talab qilib olgunga qadar hisoblari o'ziga hech kimni jalb qilmay qo'yadi chunki endi bank talab qilib olgunga qadar oltinlarni olmaydi buning sababi odamlar bankda aslida bor bo'lgan oltinlardan ko'ra ko'p miqdorni talab qilmoqda ikkinchi muammo esa birdaniga barcha bu tizimga nisbatan ishonchini yo'qotadi va bank ular o'ylaganchalik xavfsiz bo'lmasligi ham mumkinligi haqida o'ylashadi shunday ekan barcha o'z pullarini bankdan qaytarib olishni boshlaydi mana shu holat bankrotlik deyiladi bizning misolimizda agar mana bu zaymning qiymati chindan ham uch yuz oltin tangaga teng bo'lib va u to'lansa mana bu zaymning qiymati yuz oltin tanga bo'lib u ham to'lansa u holda bizning bankimiz to'lovga layoqatli bo'ladi uning aktivlari passivlariga nisbatan ko'proq bo'ladi agar unda yetarli vaqt bo'lsa u barcha majburiyatlarini to'lay oladi lekin agar bu odamlarning barchasi birdaniga kelib zaxirada bor bo'lgan besh oltin tangalarni emas balki olti oltin tangalarni so'rashsa aslida ular yetti oltin tanga qo'yishgan edi agar ular olti oltin tangalarni so'rashsa unda barcha tizimga bo'lgan ishonchini yo'qotadi agar bu odamlar so'ragan miqdorini ola olmasa unda balki barcha odamlar o'z pullarini olishni xohlab qolishi mumkin bu holatda barcha majburiyatlar to'lab berilishi kerak shunda ehtimol bank bu kreditlarni boshqa birovga sotmoqchi bo'ladi yoki kimdandir qarzni undirishga harakat qiladi ammo sezib turganingizdek bularning barchasi katta tartibsizlikni yuzaga keltiradi va ishonch ustiga qurilgan butun boshli tizim parchalana boshlaydi nima bo'lganda ham biz eng boshida bergan savolimiz shundan iborat ediki kredit berish va depozit ochish orqali balansdagi aktivlar va passivlar ko'payishining chegarasi qayergacha davom etadi bu chegara regulyatorlar tomonidan belgilab berilgan zaxira normasi bilan belgilanadi